Российский chempionlari do'stlar. Go'zallaridan, qirollaridan mana. Kesta og'adan kelibdi 25 million. Bor! Chempionlar go'zallaridan mana buni Samarqand shved to'ylarni olaman. Musofir yurtda og'alarim, do'stlarim, qadrdonlarim hammasiga Alloh panohida bo'lsin, bugun haqiqiy Hasan og'a jangda bo'ladi. Bugun trendlar zo'rlari, mana uni qarang. 25 tadan kam sutlar, 30 talik sutlar mana. Shved deganiga originallaridan mana Samarskiy shvedlar. Ko'rganlar mashallohni yozsin boshiga. Voydod, voydod deydigan. Bola novvosi, voy joning sog' bo'lsa. Mana shvedlar makoni. Voy voy voy. Ha, qaranglar, og'a. Bugun yorib yuborar ekanmiz a. Bugun haqiqiy trend bomba bo'ladi. Haqiqiy bo'ladi. Tursin qaranglar. Qo'yamiz o'g'lim. Bola novvos. Boy bozor teshasin, bozordan ham yutdan ham arzon bo'ladi. Mana shundan ayashmasin. Kartoshkadan bo'lsin boru. Aklar bossin, tas tas o'tirasizlarni arzon qildi. 5000 talakka do'stim. To'rtta buqa isboti bilan olib qo'yasiz. 5000 talakka mandan ketdi. 4000 taga uchtasi do'stim. 3000 taga bitta yana olasiz sigir. 2000 taga do'stim 400 dollar mana. Mingtagacha. Mingtagami? Boring 100 dollar. Bar baraka. Og'a haliyam portlatsa to'xtatmas ekanlar deganlar boru. Havas deganlar havasiga yetsin. Hasad deganlar ketsin. Maza qilib laykni bosishni boru. Bu hayvonlar bunchalik bunaqasi topib olib kelish oson emas, Zafar og'a. Mana muxolis bizam. Ha, joning sog' bo'lsin. Qora shahzodaning originali. Sutga polvon ser sutlari. Mol olmaydigan odam ham, mashalloh deb bitta kommentariy yozib qoldiringlar. Inshaalloh sizlarga ham nasib qiladi. Toshkentlik og'alarim boru, laykda emas, bombada bo'lib turishaversin, men portlataman hammasini. Mashalloh, nomer 1 shvedlar. To'naliklari. Hasan og'am bugun jangda. Chempionlarida laklarda bo'linglar deydi mana. Haqiqiy arzonlardan arzoni bo'lyapti degan, yegan olib qolsin. 5000 talarga haqiqatan buqalar bormi degan ekan. Mana novvoslarimiz turibdi. Gibridlarimiz. Yigit so'z qatticha borish bo'ldi. Bugun Hasan og'ada borib, bugun bayram. Ketdi. Xalqimiz o'zida. Nima deyish? 1 million beradimi, 3 million beradimi, bermaydimi foyda? Bermaydimi, shirin gapirib turib, yarim pulga olib qo'yadimi? Asha akaxonlarim maza qilib. Bor! La buqa. Qirollari bor. Mana bak. To'rt son, to'rt burchakdan so'raganlar uchun. Yosh bolalar sog'moqda. O'lchab talamasliklar. Xurshid bobo. Motorini qarang, bola novvos aka. Ikkinchi bola. Hali faqir teshar deyishadi-yu, mana faqir teshar aka. Halol pokni aytaman. Bir so'm foyda qilmayman. Uy. Bugun haqiqiy shunday yo'l yo'lda qo'y. Voy, buni qarang, buqachani qaranglar, buqachani. To'xtating. Mana endi shu. Bolani baqib qo'ygan haqiqiy. Qo'rboq. Xo'jalik boblaridan. Bolasi buqasidan. Bola buqa. Qo'ng'ira. Mana shunaqa mollar to'la bo'lsin, cho'ntagi to'la dollar bo'lsin, uy to'la tillo bo'lsin. Amin. Allohu akbar. Laksa bo'lishaversin. Mashalloh. Assalomu alaykum, hurmatli Jasur kanali obunachilari, YouTube kuzatuvchilari, chorva ishqibozlari, sigir ishqibozlari. Bugun manzilimiz Farg'ona viloyati Quva tumani Quvaning qo'sh kechaga Hasan og'amizni xonadonlari fermasi. Hurmatli obunachi, sotuvimizda haqiqiy serik sut, sutga polvon chempion sigirlar bor. Bir mar ma'lumotlar beramiz. Qaysi birlari yoqsa ma'qul kelsa telefonlashib, savdolashib, kelishtirib, tushirtib olaverasizlar. Arzimas mehnatlarimizni qo'llab-quvvatlagan holatda bir donadan iltimosimiz shunaqa ko'ncha laykni bosish. Akalar pul menga va'da olmaydi. Mana shu videoni ko'proq insonlar ko'rishidan sababchi bo'lasizlar xolos. Video tarqalishi uchun bittadan laykni bosinglar va biz endi ko'rayotgan insonlar kanalimiz ostidagi подписаться yoki o'zbekchasiga obuna degan yozuv bor. O'shani bosib qo'ying. Shunda biz kirgizib borayotgan videolar sizlarga o'zi SMS tarzida borib turadi, ko'rib olishingiz mumkin bo'ladi. Bugun bitta kinoni ko'rdim deyaverasiz. Yaxshi ko'rgan sevimli serial bo'ladi. Undan zo'r qilib videolik qilamiz. Oxirigacha ko'ring, narxlar bomba qilib qo'yib yuboramiz. Og'a Xorbek. Alaykum, Jasur og'a, charchamang. Sog'liqlaringiz yaxshimi? Xudoga shukr. Birodarlar, uydagilar hammasi yaxshimi? Musofir yurtda og'alarim, do'stlarim, qadrdonlarim hammasiga Alloh panohida bo'lsin, bugun haqiqiy Hasan og'a jangda bo'ladi. Bugun trendlar zo'rlari, mana uni qarang. 25 tadan kam sutlar, 30 talik sutlar mana. Shved deganiga originallaridan mana Samarskiy shvedlar. Mana smelta deganlariga. Sut yo'nalishi mana. Hammasidan bor. Toshkent порода, российский порода, Qora shahzodani go'zallarida, chempionlardan bor. Bugun haqiqiy номер один bo'ladi. Mana shunaqa bo'ladiki, narx-navoni ham bomba qilib, o'tgan safar tortishib qoldim, hammasini borib to'g'risini aytaman. Sotmadim o'tdimligi. Endi bu safar borib, man shuni sonaman ko'radi, tomosha. Narxini bomba qilib. Любой tekshirib, любой bozor tekshirsin, bozordan ham YouTube'dan ham arzon bo'ladi. Mana shundan ayashmasin. Kartoshkadan bo'lsin boru. Misol yurtda akalarim, og'alarim, Sobir akam, hammasi Baxtiyor aka, hammasiga tilaylarim bor. Xudo xohlasa zo'r bo'ladi. Chempionlar. Qarang, yo'nalishini qarang, mana ketishini qarang, mana. Ketishini mana qarang. Mol mana, men kallamdan kelyapti bu mollarni. Hosillarini qarang. Jasur og'a, savat shvedlar mollari buqasi deganida. Mana u so'skani qarang, mana buni qarang, mana. Buni qarang, mana. Mana. Bugunmi trend bo'ladi, haqiqiy zo'rlar bo'ladi. 70lik simentallar bugun borib bayram bo'ladi. 70lik savatli shvedlar ham bugun haqiqiy bayrami bo'ladi. Mana Qora shahzodani ham bugun bayramlari. Mana uni qarang, mana uni qarang, mana. 25 taliklari bormi? Mana shunaqa sut beradigan yo'nalishda. Semental ustini mana shu molim ham berib qo'yaveradi. Spor bilan, garaz bilan bor ham yo'q. Chempion bo'lib, laklarda boru, obunachilar shunday bossin. Men поддержка da bo'lsam, Xudo xohlasa bag'im men arzon qilib beraman. 5000 ta lakka do'stim. To'rtta buqa isboti bilan olib qo'yasiz. 5000 ta lakka mendan ketdi. 4000 taga uchtasi do'stim. Bitta yana olasiz. 2000 taga do'stim 400 dollar mana. Mingtagacha. Mingtagami? Boring 100 dollar. Bor baraka. Bu поддержка qilgan og'alarim uchun ha. Поддержка qilgan og'alar hamma hojoni hojotalar uchun ketdi, hammasini bugun arzon qilaman. Qarang. Ulgan olib qolsin. Og'a, musofirdan telefon qilsa necha pul tushib berasiz? 1 milliondan bo'lsa. Barakasini 1 bersin. milliondan доставка sigacha shunday yetkazib beraman. Bemalol olib Agar musiqilar qarang, mashalloh, mashalloh. Chempionlar. Haqiqiy qirollar chiqadi do'stim. Ko'rganlar mashalloh deb yozsin boshiga. Voy dod, voy dod deydigan. Bola novosa, voy joning sog' bo'lsa. Mana shvedlar makoni. Voy voy voy. Qaranglar, og'a. Bugun yorib yuborar ekanmiz a. Bugun haqiqiy trend bomba bo'ladi. Haqiqiy bo'ladi. Tursin qaranglar. Qo'yamiz o'g'lim. Bola novvos. Bola novvos. Sizdagi Joniki ham novvos. nechinchi qoringa boy aka? Bu bitta tuqqan, bu ikkita tuqqan Jasur og'a. Mana uni 50 kunlik suvi ham bor. Ana bo'lmasa. Nechta sutga berasiz? 25 tadan sut bor, 20 tadan yonur. Yengil. Yengil. Xotirjam. Ha. Ona salkam 2 litr qaymoq. Buni qarang. Voy dod deydigan, u qaranglar. Bay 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 bay. Qaranglar. Joning sog'. Sifat zo'r ha. Hali buni ko'rgandan keyin boru mol olmaydigan odam ham, mashalloh deb bitta kommentariy yozib qoldiringlar. Inshaalloh sizlarga ham nasib qiladi. Bola. Og'a, bu og'a. 20 ta sutga, bolalari novoz. Sigirlar yosh ekan, chiroyli ekan. Yosh ekan, bolasi buqa ekanini narxi ko'tarib olish yo'q. Yo'q. Aytdim-ku, bugun 70lik shvetslar bor, shunday bomba bo'lib tushadi. Hı. Bitta narx aytaman. Hop. Gap so'zi yo'q. 130 million, 65 milliondan so'ng arziydi. Hop. Dangali. Jasur. Hı. Bitta gapirib, ketsa, bitta xonadonni maza qilsin. Ey! Bir xilgi og'alarim, dodasi erkalar nima deydi? Doda jentroq bering deb erkatoylik qilgan akalarimizga bitta javobini aytaman. Mana shu jentrani mingandan maza qilib yuboradi shu mollarni ko'rsa boru. Inshaalloh. Qo'lini gullatib turadi. Og'alar qaranglarda, man sizga misol uchun ikkalasi bolasi novoz. 1 yil, 1,5 yildan keyin yil kun oyda o'tib ketyapmiz kunda. Ikkalasini bolalari novoz ekan. Tashlab qo'ysangiz ikkita buqachalar boru, yetilib qolsa sutdan to'yib, yetilib qolsa boru, mana shularni o'zi 50 milliondan bo'lib qoladi. Hazil akam kunda emas. Ana onalar bepul yana qochib qolsa, o'zi bitta jentrani ikkalasi olib qo'yadi-yu, olib beradi-yu. Bemalol. Moysan Sog'ligidan o'ynab turib turibdi. Hamma yo'g'ini ko'rsating. Agar qo'li hamma yo'g'ini ko'rsating. Bolalarning sog'lomligiga yetib bo'lsin. Og'a, O'sha problema emas bo'lsin. Bitta Yo'q. tuqqan, ikkita tuqqan. Aha. Xonada uchinchisi 50 kunlik haqiqiy qochgani. Og'a. Bo'lsa bo'lsin, xalqimizga bo'lsin. Xalqimga bo'lsin. Bir yayrasin. Do'stim, butun O'zbekiston bo'ylab 120 millionga qo'yiq suyuq ikkovini yetkazib. 60danmi? 60 milliondan qo'yiq suyuq. Yana gapimiz isboti bilan bitta gap aytaman. Oldin chiqarganda mana bu molimni 63 millionga sotmadim. Aha. Ko'rayotganlar mana isboti bilan 63 millionga sotmadim. 120 millionga libo joyga yetkazdim. O'zi nima bo'ldi og'a? Ko'pchilik telefonni moli so'rashdi mandan ham. O'sha shu yerda 400 mingdan oshiq odam ko'rgan Instagramda. To'g'ri kelmadi. Man to'g'ri muomala, man bilan muomala qilsin do'st. Pul topiladi. To'g'risi. Maza qilib laykni bosishni borib, bu hayvonlar bunchalik bunaqasi topib olib kelish oson emas, Jasur og'a. Man unaqa sariq quloq 2 metr qaymoq beradigan, 25 ta sut beradigan shved, salaysi shvedlar haqiqiy. Shamollatarsan, shamollatar. Shamollab yuboraman hozir, bo'roq tashlayman. 120 million dedimmi? Endi hisobda bo'lib urib keling balki. Ketdi mandan ketsin. O'g'lim hammasi son ko'rsatib qo'y. 115 millionga butun O'zbekiston bo'ylab ketdi do'stim. Bar baraka. Aytgan nomi. Mana gapim. Agarda mana shu videoda mana aytyapman. Mana shu molimni 63 million qilmagan bo'lsa, ikki molim podarka. Shetiga tan berib qo'ying. Toshkentlik og'alarim bor, laykda emas, bombada bo'lib turishaversin, men portlataman hammasini. Hurmatli akalar, mana qaranglar. Joning sog' bo'lgan. Bolalar novoz, bir-biridan chiqib, bir-biridan go'zal. Qarasini agar topasa borib Hech gap yo'q. Chempionlar go'zallardan mana bularni Samarskiy shved dollarni olaman. 70 milliondan 140 millionga arziyga olib borib mana. Layka bosgan edarolar to'ldirsin boru. Bundan go'zallar chiqadi. Shveti zo'rlardan. Bolasi novvoschalaridan. Hoppa! Ana bu qaranglar. Ey gap yo'q. Og'a. Nechinchi qorin? Qancha sut? Ikkinchi qorin. Bola buqa. Muhammad Yusuf ancha-muncha bo'layotgan epli, lekin mana u sho'x ekan. Sho'x ekan. Ko'z tegmasin bugun haqiqiy polvonlar. Mana bu yerda. So'zkan qaranglar. Tushaver, to'g'ri. Necha sutga og'a? Necha sutga? Mani tushunsa, yo'lga qarang. Yaxshi ekanda. Zo'r. Mana buni qarang. Umuman qimillashtirib berdim. Mana. Hamma tomonidan. Ey gap yo'q. Mana. Baklan qaranglar. Ey orqasidan ushamay tep qo'ysachi. Bo'ldi. Zo'r ekan Muhammad Yusuf. Nima qilishsin? Mana qarang. Qanaqa bo'ladi layk? Laklarni bossin, tas tas o'tirasizlarni arzon qilib. Ana. Dadangizga aytsangiz arzon qilib beradi. Mana shu mol yo'q desa. Voy, nechinchi qorin? Ikkinchi qorin. Ikkinchi qorin. Bo'lari biri 35 plus 140 yon beradi, u chuqur bosmas. 40 plus so'z. Endi kamroq beraveraylik, katta chiqsa xuzan bo'lsin. Qaytaravering. Mana yosh bola yetalayapti, mana shoxi qattig'imi, yumshog'i degan aka. Bola buqacha mana o'ynab turibdi yonida, shvedcha. Hosilni qarang, molni so'zkalar. Necha sutli Hasan og'a? 25 ta suti bor, tiniq. Eng kami. Omad shved, chiroyli shved ekan. Go'zal edi. Necha pul qo'yib berasiz? Bu aka, Jasur og'a, qiynamaylik. Yengil yengil tezda tezda. Shitir shitir bas, tasir tasir bas. 53,5 ga ketdi butun O'zbekiston. 52 ga ketadimi? 52 ga do'st. Ha, arzon bo'ladimi? To'g'risi pul yo'q bo'ladi, xizmat bo'ladi. Yo'l kirasi yo'q qilib qo'yadi. Ha, biz ham foyda qilaylikmi? Boring 53 million. Dastavkasi ichida mana. 2. Bor. 1 million 30. Bor. 52 million. Lekin mashxonalarga borib Jasur og'a. Laklarni bos kommentariyalar to'ldirsin, sabab 52 millionga 25 talik. Bu molam hali xuni emas, bola buqa. Ikkinchi tug'ish, qari suri narsa emas. Xohlagan tomondan xohlagan aql sog'uradi. Ha, bo'ladi. Hayda o'g'lim. Bugun yomonlari bo'ldi. Shvedlar haqiqiy chempion qurollar bo'ldi. Nomer 1 shved. Tonaliklari. Mishqanday bola 50 million. Molni qarang. Hoppa. Molni avtoritetini qarang, molni qarang. Hop. To'xtadi, bo'ldi, yetadi. Oldiga olavering, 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 bo'ldi, endirmang, bo'ldi. Olib boravering, olib boravering. 2 oylik suvi bor buni. Aha, 2 oy qo'yilgan. 2 oylik aniq qo'yilgan. 3 oy beriladi. Shved. Bo'ylari 150. Bola o'najon. 747 kilogram. 747 kilo. Aha. Bemalol taroziga ham qo'yishib olasiz. Ha, yoshliklar muhandislik ko'rsatyapti. Akalar, katta mol kichkina, kichkina mol katta ko'rinishi mumkin-da. Ancha-muncha novvosan, semiz. Mana mol. Ana mol. Mana. Ana mol. Molni qarang. Bolani ko'ring. Maza qilsin. Xalqim xursand bo'lsin. Mana shu molni 70 million desa arziydi. Zanglar. Bozorda ham ikkita ham ko'ryapman. O'g'lim enasini yetaladi. Odam yemga olib ketib qolmasin. Bag'dan yetaladi, bag'dan yetaladi. Bag'dan yetaladi. O't, o't, o't. Ey, ana qarang. Ketadimi? Bitta butunligini ko'rsat. Ha janavor. Mo'l qarang, yaxshi. Yetaladi. Molni qarang. Kino. Mana. Yurishga ham qarangda, shunaqa olimda molni bir tomonga suyasi janavor. Qaytaravering. Bir tomonga suyasi. Ana, yaxshi tog'asi. Bugun haqiqiy bo'ladi dedimu. Mandan arzon chiqmasa, mana shu mollar подарка. Yerdan o'rgan. Mana vaqt keldi. Mana Bolasi xonadinchi. boshiga ko'rsatildi. 2 oylik qochganligi ham aniq bo'ldi. Ha. Nima deysiz? Olib kel. Jasur og'a, butun O'zbekiston bo'ylab 56 millionga. Kel. Ha. Qalay? O'zim ko'rdim, 50 ga bermagansiz. 54 ga berdim. O'zimizdan. O'zingiz Ha, mahallamdan kelib turib, 54 ga berdim. 50 gami 54 gami? 54. 54 ga bermaganmiz. Ikkitasi savdo bo'lgandi, ikkita shvedlar. Beraman degan. Ha, ikkitasi shved savdo bo'lgandi. Bermaganingiz, bermaganingizga berasizmi? 54 ga. Bor, 55 dedim. Bitta so'radim-da, erkaklik qilib bitta 54 ga bering desam, beravering, axir. Bor! Go'shiga hisoblasa ham foyda qilaveradi. Kilosiga bunday urib qo'ying, 747 kilo. Enani o'zi, bolani qo'shmayapti. Enani o'zi. Любой sementalni qo'yib ko'rish. Tarozi buncha pul, bunaqa urug'lik yo'q. 54 millionmi og'izdan chiqdimi, ketdi. Bemalol kartaga pul tashlasin, layklar bossin, kommentariyani go'zal qilishsin. Man xalq xizmatidan charchamay yana arzonlari chiqaveradi. Mana qarang. Bugun 70lik sementalni boru narxlarni bomba qilib tashlayman. Mana shvedlarga bomba qilib, endi Mana buni qarang. Hasan og'a qayerda qolib ketdi? Mana. Ko'rinmayapti. Bunday qilsa lakslar orasida. Muhayyis ashni oldiga olib o'ting bolasini bu tarafdan. Orqa tarafdan, orqa tarafdan. 5 mingtalarga haqiqatdan buqalar bormi degan ekan. Mana novvoslarimiz turibdi. Gibridlarimiz. Xudo xohlasa tonnali bo'ladiganlar. Mana shu buqacha ham kelganda shunaqa edi, kichkina mana. O'zgargan qaranglarda, hurmatli akalar. Yaxshi yaxshi buqalar bor. Laykni bosib поддержка da bo'laveradi, shu buqalar qo'yilgan. 5 mingta bo'lgan kun akalar mana shu buqani bittasi chiqib ketaveradi. Uyingizgacha. Sementalni номер один. Mana. Voy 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 voy, baklarni qaranglar. Yo'rvorjoni bu. Mana bak. Mana hozir. Hasan og'a. Trentasi, trenta. Yoniga qo'y, juplavering, juplavering, juplavering. Hey, ashta turavering. Mana sigirlar. Xo'p, bolalar nima ekan buni? Bolalar xo'rasi. Bolalari xo'nazi. Bitta ikkita tuqqan. Aha. Bu birinchisiga, nari ikkinchisiga. Ikkinchisi. Ikkinchisiga. Mana 30 ta yetkazib yuboradi, 25 litrdan olib yuborsin ikki o'rnidan. Aha. Ha, jipsha bo'lsin. Yaxshi. Hech gap yo'q. Bolalari qo'nadincha, bo'ylari ham bor. 150 plus. Buni qarang. Yuring, bitta yurib, mana bolasi bilan. Hasan og'adan semental ona bolalar. Mana. Go'zallaridan do'stim, sut yo'nalishi haqiqiy chempionlaridan do'stim. 70 milliondan 140 millionga bormi deganidan mana. Agar shu narsa yo'q bo'layotgan bo'lsa, ayting bering. Do'stim, Sigirlar ko'p, hammasi narxi o'zi bilan. Og'a, nima deysiz? Nechtadan sutga berasiz ikkalasini? 25 litrdan yo'l olsin. 25 tadan sutga. Shu, yo'q. Hozir 25 tadan sutga. Havasi. Biri nov, ikkalasi xo'najon. 12 toza semental xonasi. Aha, xo'najon. Bo'ldi. Xunus. Bo'ldi, bo'ldi. Sog'ma, sog'ma, yerni to'ldirib ol. Sog'ma tushadi. Mana. Bu yaxshi, sira. Bo'ldi. Bitta kimga qarashma? Bo'ldi, to'xtating. Bo'ldi, yetadi, yetadi. Mana, mana sutlar. Jasur og'a. Bugun bombani bombasi yorg'or bo'ladi. Boru yorg'or bo'ldi. Haqiqiy portlatdi. Hasan og'a haliyam portlatishni to'xtatmas ekanda deganlar boru. Havas deganlar havasiga yetsin. Hasad deganlar ketsin deydi. Ben juda uzoq gapiribman. Ochiq karta yaxshi. Buni qara. Mana. Nima deymiz? Bolam. Mana arzoni chiqsa, mana ikkita smetana badarka, to'runi olsam berdim mana. Yigit so'zi qaytguncha sherni bo'yniga ustiga. 110 millionga любой joyga mana shu yerdan faqat bitta gap aytaman, Tojikistongacha qiyinroq ekan. Samarqand, Xorazm, xollagan joygacha, Qashqadaryo hammasiga 110 millionga 25 litrdan biri bitta tuqqan, biri ikkita tuqqan 55 milliondan ketdi do'st. Bor baraka. Bo'ldi o'g'lim. Aynishim yo'q. Mayda atay chiqarilyapti gap emas. Gapga ответ bilan javob qilyapman man. Javob beraman. 110 millionga shu mollar sotilgandan keyin olgan odam man oldim deb kommentariyaga yozib qo'ysin. Xursand bo'lsin xalq. Maza qilsin. O'zingiz ham mana bori ta'mirib qo'ygansiz. 70 milliondan desam bemalol arziydi. 110 millionga 55 milliondan ketdi 25 litr sutga. Emor sog'liq qo'y. Zo'r mollar aka. Hurmatli obunachilar. Yosh katta unaqa bunaqa. Bittasi bitta tuqqan, bittasi bitta tuqqan. Zo'r. Sutli mollar akalar. Unaqa molni bozorda 62 millionga sotilganini ko'rsatdim. 62 millionga. Bunisi zo'r ekan. Hozir Instagramga olamiz. Rossiyskilarimizdan. Aha. O'g'lar bu. Jasur og'a yangi tug'ilganda bu. Hop. Buni bonusli qilamiz. Katta tug'ib yubordi, bu yerda jicha vitaminlab qarash kerak. Bo'zaklar. Mana buni o'tkazganda emora. Tek qo'y, tek qo'y, tek qo'y o'zi masaldan emora. Bo'ldi. Hop. Jasur og'a Voy. ikkinchi tug'ishi. Aha.